o'zbekiston <imitation> havo yo'llari milliy aviakompaniyasi orqali uchadigan yo'lovchilar endilikda o'zi bilan olib ketayotgan radio va teleapparatura hamda video qurilmalar narxini ko'rsatishi shart qilib qo'yildi bu haqda milliy aviakompaniya rasmiy saytida beshinchi oktyabr kuni e'lon qilingan xabarga ko'ra ayni paytda yo'lovchilardan apparatura qiymatining o'n foizi miqdorida qo'shimcha yig'im ham undiriladi agar yo'lovchi o'z bagajida ro'yxatga olinib qayd etilgan apparatura qiymatini ko'rsatish yoki qo'shimcha o'n foiz haqni to'lashdan bosh tortsa o'zbekiston havo yo'llari apparaturaning sinmasligi va yo'qolib qolmasligi uchun kafolat bermasligini ta'kidlaydi milliy aviakompaniyaning rasmiy xabarida yangi o'zgarishlar nima maqsadda qabul qilingani ochiqlanmagan shuningdek birinchi oktyabrda amalga kiritilgan yangi tartib haqida nima uchun besh kun kechikib e'lon qilinganiga ham aniqlik kiritilmagan buning sabablarini o'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining ozodlik muxbiri bog'langan xodimlari ham tushuntirib bera olmadi ma'lum bo'lishicha oltinchi oktyabr kuni ham mamlakatdagi birorta aeroportga yangi o'zgarishlar borasidagi rasmiy hujjat berilmagan jumladan toshkent xalqaro aeroportining bojxona xizmati xodimasiga ko'ra yangi o'zgarish haqida hali hukumat qarori ularga yetib kelmagan hali постановление kelmadi xabarimiz yo'q bo'yicha birinchi oktyabrdan deyaptiyu bizlarga unaqa xat hali yetib kelgani yo'q kelsin keyin ma'lumot beramiz xat bo'lib kelmadi hali bizaga olib kelish ma'lumotini berolmayapmiz bizani qo'limizda bo'l man sizga tushuntirib beradim hali kelmadi bunaqa anaqa hali yetib kelmadi bizlarga bizaga kelib tushgani yo'q saytda chiqqandir lekin bizlarga hali haqiqatdan pechati urilgan qo'l qo'yilgani kelgani yo'q bizaga biz o'shaning uchun bir narsa deyolmaymiz sizga dedi toshkent xalqaro aeroporti bojxona xizmatining o'zini tanishtirmagan xodimasi yigirma to'qqizinchi sentyabrdan kuchga kirgan boshqa tartibga ko'ra o'zbekistondan uchib ketayotgan yo'lovchilarning qo'l yukidagi radio va teleapparatura audio va video texnika kompyuterlari planshetlar va mobil telefonlari tekshirilishi shart qilib belgilandi norma uz saytida e'lon qilingan hujjatda yozilishicha endilikda yo'lovchi mxx xodimiga o'zining elektron uskunalarining qanday ishlayotgani va akkumulyator hamda batareyalar qo'yilgan joylarni ko'rsatishi shart mabodo elektron uskunalar umuman ishlamasa qanday chora qo'llanilishi rasmiy hujjatda ochiqlanmagan ayrim xorijiy davlatlarda bunday holatda elektron uskunalar olib qo'yilib qaytib berilmasligi kuzatiladi o'zbekiston aeroportlarida joriy qilingan yangi tartib bir qancha xorijiy davlatlarda jumladan aqshda yaqindan buyon amalda qo'llanib kelinadi yangi joriy qilingan tartibga ko'ra mxx xodimlariga yo'lovchilarning elektron uskunalaridagi shaxsiy axborotlarni tekshirish va ular bilan tanishish taqiqlanadi agar elektron uskunalarda taqiqlangan modda va ashyolar bo'lsa tekshirish to'xtatilib yo'lovchining uchishi taqiqlanadi shuning elektron uskunalarni tekshirishdan bosh tortgan yo'lovchi samolyotga qo'yilmaydi ozodlik manbalariga ko'ra joriy yil boshidan o'zbekiston aeroportlaridan kirib chiquvchilarning kompyuter planshet mobil telefon va fleshkalarni nazorat qilish kuchaytirilgan tartibda amalga oshirib kelinmoqda mxx xodimlari yo'lovchilarning islomiy muxolif va mustaqil internet nashrlariga qiziqishini o'rganib ayrim hollarda bunday saytlar mushtarilarga chora ham ko'rilmoqda